Demek Donald Trump'ın şu payet geçen bildirgen fikirlerde iki de nokta var. İki de noktadan gelip çıkıp Afganistan bu için kolasalar yasaş mümkün. Birincisi, uşa Amerika'nın taşkı dünyadaki sarf harajatlarını kemaytırış pozisyası, yani NATO'ya bir salbi münasabat bildir yaptı. Harajdaki demokratiyanı kollab kuatlaşke hayırhoq emasligini bildirdi va shunga o'xshagan bir qancha nuqtalar bor. Ikkinchisi, Donald Trampning aynan ekstremizm va terrorizmga ashaddiy urush e'lon qilganligi. Demak, Afg'oniston mana shu ikki nuqtaning o'rtasida turadi. Qaysi nuqta bilan Afg'onistonga yondashadi, buni vaqt ko'rsatadi. Lekin umuman olganda, Afg'onistonda keyingi paytda G'arb va Rossiya o'rtasidagi geosiyosiy aytaylik to'qnashuv yoki kurash, og'zida kurash juda ham kuchaygan. Rossiya uchun Afg'onistondan NATOning Amerika Qo'shma Shtatlarining chiqib ketishi Markaziy Osiyo geosiyosatini ham o'zgarishga olib keladi. Chunki G'arbning aynan O'zbekistonga munosabatining zamirida ikkita nuqtadan bittasi bu xavfsizlik, ya'ni Afg'oniston masalasi. Afg'oniston masalasi yopilar ekan, Markaziy Osiyodagi xavfsizlik va geosiyosat to'laligicha Rossiyaning tasarrufiga, ta'sir doirasiga o'tadi. Bu O'zbekiston masalasi. Demakki, Donald Trampga xat yozilayotgan ekan, bu juda ham kuchli siyosiy texnologiya. Demak, bundan xulosa qilish mumkinki, keyingi oylarda Afg'onistonda o'sha terroristik aktlar kuchayadi va bularning asosiy maqsadi yangi Amerika ma'muriyatiga kuchliroq bosim o'tkazish va uni cho'chitish, qo'rqitish orqali o'sha Amerikaning sarf-xarajatlarini ham qisqartirish va bu yerdagi mas'uliyatni ham Amerikadan soqit qilishga urinish bo'ladi. Rossiyaning urinishlari bu yerdan, ya'ni Afg'onistondan G'arbni, NATO koalitsiya kuchlarini va Amerika Qo'shma Shtatlarini chiqarishga erishish va Donald Trampni kelganligini mana shunday siyosiy fursat sifatida qabul qilyapti. Va balki mana shu xatning zamirida toliblar va Rossiya o'rtasidagi yashirin kelishuvlar, maslahatlashuvlar va ma'lum bir urinishlar deyishimiz ham mumkin.